ingliz tili o'rganishda, til o'rganishda bor eng oson yo'li yoki qanaqadir metodi bormi o'zingiz bilgan? Hammada har xil, shaxsan o'zimni metodim bu kino orqali. Kino orqali? Ha. Eng noto'g'ri narsa bizning maktabda bitta kinoni qo'yib qo'yishardi. Mana marhamat, ko'ringlar deb o'qituvchi chiqib ketardi choy ichgani qo'shnixonaga. Bu eng noto'g'ri metod. To'g'ri metodi, men o'zim shu narsani ixtiro qildim desam, keyinchalik bu narsa pedagogika praktikasida bor narsa ekan. O'zi bor narsa, bor metod. Ya'ni birinchi 5 daqiqa qo'yiladi, o'zingiz eng yaxshi ko'rgan kinoingiz. Eng yaxshi ko'rgan kinoingiz. Masalan, hozir xayolga qaysi? Monster in Law. Ya'ni Jen Fonda bilan Jennifer Lopez o'ynagan, qaynona kelinni o'ynagan kino. O'sha kinoda. Masalan-da, o'sha eng yaxshi ko'rgan epizodingizni qo'yasiz. Sevib tomosha qilgan epizodingizni qo'yasiz. O'sha birinchi 3 daqiqasini yoki 4 daqiqasini va uni subtitr bilan ko'rasiz. Subtitr bilan ko'rayotgan paytingizda hamma notanish so'zlarni alohida daftarga yozib olasiz va tarjimasini topasiz. Keyin uni qaytarasiz va subtitrsiz tomosha qilasiz. Va 3-chi martasiga aktyorlar bilan bir xilda tengma-teng, kerak bo'lsa ularni parodiya qilib, mana shu gaplarni qaytarishingiz kerak.